bir vaqtlar ko'pchilikning asabiga tegadigan, ya'ni uylarning buzilish mavzusi. Yig'ib-yig'ib terganim shu uy bola. Yo, menga qarang. Uni buzamiz dema bola. Hamma rozi bo'lyapti. Agar farzandingiz bog'chaga bormayman deb xarxasha qilmasa albatta. Voy! Nega unday deysiz? Shundoqqina navbati kelib turganda ya. Bu somsangizni ichidagi go'sh soyilishidan oldin vov-vov dedimi? Miyo-miyo dedimi? Shu onasini tug'ruqxonaga olib ketayotganimda ko'chadagi yamaga taq etib tushganda shu payt tug'ilganda o'g'limiz. Vaqtida shu guzar quraman, shu mahallani obod qilaman deb aldab sildab olganman bola. Ha ha yaxshi. A bu yerda nima qurilish qilyapsiz? Shu yog'ni ko'ryapsiz? Aha. Buzib kelyapti. Hey bolam, o'zi. Endi ota. Mana bu to'g'ri turibdi. Bu uyni buzmaymiz. Sizlar bilan xayrlashmaymiz. Shunchaki ko'rishguncha deb qolamiz.